Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yine Ulanbay ag'amiz kelib, bizadan холодильник xarid etib qoldi va shu konvert o'yinimizda qatnashadigan bo'ldilar. Ag'a, bir konvertimizni saylab oling. Bismillah. Xudo xohlasa, chiqqan yutuqini ko'ramiz hozir. Ana. Ag'amiz endi shu konvertni salladi. Endi bu ichini sovg'ani ko'ramiz biza, lekin siza aytmay turamiz. Xudo xohlasa, nima utgan ekansiz. Yine ag'am yutgan yutuqi, xudo xohlasa, yine yutuqi chiqdi. Ag'a, shu konvertingizga men sizga yana pul taklif etib ko'raman. Agar xohlasangiz, konvertni olasiz, xohlasangiz, nani olasiz? Konvertingizni olasiz-da. Shu natija 200 ming so'm men taklif etib ko'raman, konvertingizni ochmay tashlab ketishingizga. Nima deysiz, ag'a? Shu konvertni olavering. Konvertni olacaksınız. Tamam. 3 marta taklif etaman. Baring, yana 200 ming so'm taklif etaman yana. Shu konvert. Konvert, ang? Baring, yaxshi, 300 ming so'm qo'shdim. 700 ming so'm bo'ldi, ag'a. Ha, shu konvert. Konvertmi? Konvert. Baring, yana bir taklif etib ko'raman. 200 ming so'm общий baring, 1 million so'm bo'ldi, ag'a. Shu konvert manglayda ko'rdik konvert. Ag'amiz yana biza taklif etilgan narsamizni olmadilar. Konvert dedilar. Endi xudo xohlasa, nima utganini ko'ramiz yana. Ag'amiz biza firmadan plapsa güpsi utdi 86 ming so'mlik yana. 86 ming so'm yana. Yana, ag'a. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Ha, 86 ming so'mlik plapsa güpsimizni utib qoldilar, xudo xohlasa. Ha, rahmat. Bo'ldi. Bo'ladi. Ha. Yo'q.